Bu qizaloqning oti Yora. U yolg'iz o'zi o'ynashni yoqtiradi. Portlash payti u uyida, otasi bilan birga, onasi esa tashqarida bo'lgan. Portlash zarbidan deraza shishasi siniqlari Yoraning yuziga tekkan. O'zini zinadan pastga uloqtirgan. Men zinapoyada edim. Pastga yiqilib tushdim. Men yig'lay boshladim. Qizim qani deb so'radim. Kimdir u yaxshi dedi. Yana birov qizing vayronalar ostida qolib o'ldi dedi. Xudoga shukr, birozdan keyin qizingning yuzini shisha kesibdi deb aytishdi. Juda ko'p bolalar jarohat olgan edilar. Ko'pchilik mana shunday ahvolga tushgan. Ota-onalar portlash bolalarning keyingi hayotiga ta'siri qanday bo'lishidan o'ylovdalar. Bu Nur. Uy silkinganida otasi uni ko'tarib karavot tagiga yashirgan. Lamaning aytishicha, bolalari endi xonasida uxlay olishmayapti. Yana portlash ro'y berishidan qo'rqib qolishgan. Portlash 30 yil oldin tugagan fuqarolar urushini yodga soldi, dedi Lama. Men charchaganman. Bunday ko'rguliklar bobolarimizning, ota-onalarimiz va bizning boshimizdan o'tgan. Portlashlarning ovozi xotiradan hech o'chmaydi. Ular hamon mening quloğimda eshitilib turadi. Ruhiy zarbadan yana o'ziga kelish shifo jarayoniga bog'liq. Ammo uni asoratlardan ajratish qiyin bo'ladi. Portlash St. George shifoxonasini qattiq shikastlagan. Bu joy suriyalik bolalar uchun posttravmatik stressdan qutqarishga ixtisoslashgan ruhiy salomatlik markazi sifatida ham foydalanib kelinayotgan edi. Doktor Eli Huri aytishicha, portlash Livan iqtisodiy inqirozi va COVID-19 ga qo'shilib vaziyatni yanada og'irlashtirgan. Miya buni esidan chiqarmaydi. Miya hayot xavfsiz emas deb turaveradi. Posttravmatik sindromdan tashqari bolalarda depressiya va xavotir, befarqlik va asabiylashish kuzatiladi. Doktor ota-onalar bolalardagi ana shunday alomatlarga e'tibor berishlari kerak deydi. Ammo ota-onalarning o'zlari ham band va asablari tarang. Maktablar yaqinda ochilishi kerak. Ammo Bayrut portlashi maktablarning ko'pini shikastladi va oxirgi kunlarda COVID holatlari ham ortgan. Bosimlar hamma tomondan kuchayayotgandek. Ramiro Hayim, BBC News.